Qaysi biri xola? Dastdan 10 ming qilib beramiz. Narigi cho'nqoralar 2 kilosi 25 ming so'm, 15 ming so'mligi ham bor. Mana uni oling opa. Mang'id o'ta shirin. Ko'ngilga tegmaydigan osh bo'ladi. Kelinglar. Opajon yo'q. Ma'lum bir miqdorda oqaradi, lekin unaqa oppoq bo'lmaydi. Bo'ldi aka. Sizlargachi ola? Xo'p bo'ladi aka. Hozir. Xo'p. Do'stimcha tizib turasizlar, mana shuni tortib olaman endi. Nariga tortyapsan. Bu yoqda stolimiz yo'q-u, tarozi mashinada. To'rqan. Stol, bag'rini ham yo'qotib qo'yib. Bilmayman. Qani kelinglar. Opa sizlargachi? Yo'q, katta katta to'g'ri. Hoji aka, shu dastani ko'ring, 10 mingdan qilib berdik. Ishonchli, mang'ir shirin, cho'zilib ko'pashlari yaxshi. 5 ming so'm. Hidi qushi yo'q. 10 ming so'mlik. Keling, yo'q, hidi yo'q. Assalomu alaykum, hoji aka. Ular opa 15 ming so'm qilib beramiz. Xolajon, mana sizga mana. Yaxshi. Uzra opa. Bundan necha kilo? 1 kilo. Pastga ham bitta salafan ilish kerak ekan. Zo'r. Lekin qorni to'q odam ham bir shuni yetaveradi. U rosa tilib, mana shirin bo'lib qolsa, hadi mana bu. Moyam bor, moyam bor. Xo'p, 1 kilo mondan bo'ldi. 1 kilo 45 ming so'm bo'ldi, to'g'ri ekan. Instagram bormi? Obuna bo'lib qo'ysanglar. Ko'rdingizmi? Ha. Hozir ham zapis ketyapti hozir ham. Opa bu oxirgi kullan ekan bu 15 ming so'm qilib beraman. Mana monosini ko'ring, mana ham 2 kilosi 25 ming qilib beraman. Opajon, mana shu ham zo'r. Endi ular qoplamaydi, aylanib ketyapti. Keling aka. Hop, hop, mayli, gaplashamiz. 25 kilo beryapti.